rasman nokautchi bokschimizni yeng sanasi hamda raqibi ma'lum qilindi. Barchangizga assalomu alaykum sizlar bilan xabardan berib O'zbek boksing kanali do'sti kanalga bo'lsangiz albatta obuna bo'lib qo'yamiz. Videolarimizga like bosib, fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Eng asosiysi qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni ham unutmang. Hamyurtimiz Shohjahon Ergashevning yangi jang sanasi ma'lum qilindi. Boxrec saytining xabar berishicha hamyurtimiz 10 avgust kuni MMA'ga yangi jangi bo'lib o'tadi. Raqib meksikalik Angel Hernandez Martinez'ga qarshi jang o'tkazadi. Ma'lumot uchun Hernandez shuningcha profilda 17 jang o'tkazgan, shularning 14-tasida g'alaba qozongan nokaut bilan hamda 2 durang, 1 mag'lubiyat qayd etgan. Hamyurtimiz professional bokschining nokauti Shohjahon Ergashevda shuningcha profilda 22 jang o'tkazgan, barchasida g'alaba qozongan, mag'lubiyati shuning 19-tasi muddatda olgan raqiblar nokaut kechiradigan. Hamyurtimizga omad tilaymiz. Bugungi videomiz mana shundan iborat edi. Yoqqan bo'lsa like bosing, boshqa do'stlaringizga ham podlistcha qilib ulashishlaringizni umidaman. Kanalga obuna bo'lishni ham unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar, salomat bo'ling. Mahkam bo'ling, polvon.